Chicago shahri. Illinois shtatiga xush kelibsizlar. Biz hozirda Chicago'ning eng xavfli rayonidamiz. Bu rayon kriminal nuqtai nazarda butun Chicago'da birinchi o'rinda turadi. Xususan mana shu restoran. Bu restoranda mana ko'rib turibsizlar, it muborak, bu hali mana haytga yozilgan edi. Mana shunda maskasi seni kirib o'bindigan bo'ldi. Ha, juda ham yaxshi. Demak, men oldindan aytib qo'yay, hamma kakli go'shti maniki, xo'p. Qachon bu jamiyat o'zi paydo bo'lgan? IT bo'yicha bir intervyu olganimda 55 ta savol keldi kommentariyada. IT o'zi nima deb? Bu eng xavfli rayon ekan. So'ramayman, nima uchun aynan shu rayonga men taklif qildingiz? Mendan qasdingiz bormi deb men so'ramayman albatta. Bir-biri bilan otishmalar bo'lib turar ekan. Bor bo'lsa, arab odamlar. Rostmi? Bu rayonda aynan politsiya ham, sudya ham aynan arab millatidan iborat. Bu rostmi? Mana shu rayondagi tam joylarda masjidlarda ozon aytiladi. Hali shunaqa bir tarixda men hurmat qilmaydigan yomon odam bo'lgan, lekin uni yaxshi gapi bo'lgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Amerika Qo'shma Shtatlari, Chicago shahri, Illinois shtatiga xush kelibsizlar. Biz hozirda Chicago'ni South Side degan eng xavfli rayonidamiz. Bu rayon kriminal nuqtai nazarda butun Chicago'da birinchi o'rinda turadi. Xuddi qachondir Nyu-Yorkda Garlem va Bronxga o'xshab. Lekin shunga qaramasdan, aynan biz turgan joyda bu arab rayoni hisoblanadi. Bu yerda ko'plab masjidlar va arab milliy taomlari, xususan mana shu restoran. Bu restoranda mana ko'rib turibsizlar, it muborak, bu hali mana haytga yozilgan edi. Bu yerda bizim Chicago o'zbeklari deb nomlangan bir assotsiatsiya bor. O'sha tashkilotning vakillari bizni taklif qilishgan. Yuringlar, hozirda ular bilan birgalikda tanishamiz. Qachon pandemiya tugaydi bilmadim, mana shunda maskasi seni kirib o'bindigan bo'ldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Assalom. Yaxshimisiz, Otabek? Assalomu alaykum, Otabek, yaxshi keldingizmi? Ha, va alaykum assalom. Qalaysizlar? Yaxshi. Mana tanishinglar. Chicago o'zbeklari assotsiatsiyasining yorqin vakillari. Qandaysizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat, zo'r. Qani? Ilohomi, ishga omadingiz bersin, yuzimiz yorug' bo'lsin, pandemiya tezroq tugasin. Amin, Alloh akbar. Hay. Ha, bu mashhur arab choyi. Demak, yes please. Arabic coffee. Yes. Arabic coffee. Arab choyi emas, arab kofesi. Thank you very much indeed. You're welcome. From Yemen, min al Yemen. From Palestine. Oh, Palestine all together. When from Bukhari. Bukhari. Yeah. You're welcome. Dahshat. Bu choyni ichmabsizlar, kofeni ichmabsizlar, bu dunyoga kelmabsizlar. Va zo'r, a'lo darajada. Xo'sh, bizning kelishimizga nimalarni zakaz qilib qo'ydinglar? Bu shu restoranda mashhur ovqatlaridan. Marhamat, ushbu mikrofonga gapirsangiz yaxshi bo'lardi. Sizlar yaxshi ko'rgan o'sha kichkinagina mikrofonchilar yana qaytib keldi. Ha, bu ovqatni nomi inglizchada mixed grill deb qo'yadi, nomi ham shu aralashgan go'sht deb. Arabcha ovqatlardan. Qanaqa go'shtlar bor endi bu yerda? Mana tovuq ko'rib turibman, mol go'shti, qo'y go'shti. Tovuq go'shti, it, kaklik go'shti bor. Kaklik go'shti bor. Qaysi bir kaklik go'sht? Kaklik go'shti ham bor. Ha, juda ham yaxshi. Demak, men oldindan aytib qo'yay, hamma kaklik go'shti maniki, xo'p? Chunki men qo'y go'shti yemayman. Mol go'shti yemayman, lekin kaklik go'shtini yeyman. Katta rahmat. Guruchlari ham bir boshqacha, ichida donlari bilan nima deydi? Bodom. Ha, shunaqa. Aha. Juda ham yaxshi, rahmat. Xo'sh, endi
siz mana Chicago o'zbeklari uyushmasidan to'g'rimi? Mana shu tashkilot bor, to'g'rimi? Shu yerda demak barcha Chicago shahridagi, qolaversa Illinois shtatidagi o'zbeklar o'z hamjamiyatini demak yaratib qo'yishgan. Qachon bu jamiyat o'zi paydo bo'lgan? 2009-yil. Men bu jamiyatni yangi a'zolardan. Chunki 2009-yil Chicago'da bordim, keyin o'zim Texasda, Kaliforniyada ish yuzasi bilan ko'p sayohat qilganligim uchun yaqinda yana qaytib keldim Chicago'ga. Yaxshi. O'zingiz qaysi sohada ishlaysiz? O'zim IT sohasida. IT informatsion texnologiyalar, chunki IT bo'yicha bir intervyu olganimda 55 ta savol keldi kommentariyda. IT o'zi nima deb? Informatsion texnologiyalar. Demak, informatsion texnologiyalar sohasida siz kim bo'lib ishlaysiz? Shu DevOps anaqa bo'yicha, consultant, IT consultant. Okay, juda yaxshi. Sizchi, qaysi sohada ishlaysiz? Amazon kompaniyasida DevOps injener bo'lib ishlayman. Tushunarli. Rahmat. Savol, mana shu biz o'tirgan, demak, South Side, bu eng xavfli rayon ekan shu yerda, Chicago'da. Masalan, Nyu-Yorkda men eng xavfli rayonlarda bo'lganman. Bu Garland, Bronx, shu yerda maxsus bir videolar qilganman. Ekvadorda eng xavfli rayonda, o'sha Quito'da bo'lganman. Lekin Chicago'da eng xavfli rayonda birinchi marotabaman. Men so'ramayman nima uchun aynan shu rayonga men taklif qildingiz, mendan qasdingiz bormi deb men so'ramayman albatta. Chunki o'zim iltimos qildim, shunaqa rayonga taklif qilishingizni. O'zi nima uchun aynan shu rayon xavfli? Chunki bu yerda ko'proq o'sha afroamerikaliklar yashaydi yoki bu yerda qanaqadir bir politsiya unchalik yaxshi ishlamaydimi? Nimaga? Nazarimda o'zi aslida bu ham bir qanaqadir bir noto'g'ri ma'lumot, unchalik ham xavfli emas. Lekin men internetda qancha o'qidim, siz ham mana hurmatli obunachilar, aynan South Side of Chicago deb yozsanglar, shunaqa bir qo'rqinchli ma'lumotlar, shunga men o'sha ma'lumotlarga tayangan holda so'ragandim. Muayyan rayonlari bor, kichik rayonlari, kechki paytlarda jinoyatlar sodir bo'lib turadi. Endi kechqurun hamma yoqda jinoyat bo'lsa kerak. Hattoki Oq uy atrofida ham, Washington DC'da. Bunaqa jinoyatlar haligi o'dalar deb qaraydi, gang o'dalari bir-biri bilan otishmalar bo'lib turar ekan, lekin aynan biz o'tib aynan otishmalar, aynan gangsterlarning o'rtasidagi otishma, unaqa narsa, kamdan kam uchraydi, ham Nyu-Yorkda, ham Washington DC'da. Endi tushunarli. Bor, lekin aynan biz o'tirgan qishloq bu ko'proq Middle Eastern, arab davlatlariga tegishli odamlar ko'proq jamlangan bu yerda. Afroamerikanlar kamroq, e'tibor bersangiz, arab odamlar. Rostmi, bu rayonda aynan politsiya ham, sudya ham aynan arab millatiga, demak, arab millatidan iborat. Bu rostmi, mana shu rayondagi? Bridgeview deb aytiladi. Arablar juda ko'pligi sababli siyosat boshqaradigan hokimiyatlari kichkina shaharchani arablarni o'zlaridan chiqadi. Ya'ni o'zlaridan saylangan militsiya boshliqlari, sudya nimalari, hammalari arablardan aytishadi. O'zlarini millatidan Qali har xil diniy bir muammolar kirib chiqmasligi uchun, to'g'rimi? Masalan, deylik, arab odam, musulmon odam birorta jinoyat sodir etib qo'ysa, misol uchun, sudya esa deylik, boshqa millat vakili bo'lsa yoki boshqa din vakili bo'lsa, shunaqa bir muammolarni oldini olgan holda, bu yerda o'sha spetsifikani, demak, tushungan odamlarni, ya'ni o'sha millatni vakillari aynan hokimiyatni ham boshqaradi, to'g'rimi? Bu rayonda ustiga bitta qiziqarli fakt bor bu yerda. Amerika bo'yicha aniq bilmayman, juda kam joylarda masjidlarida ozon aytiladi. Xuddi shu yerda tashqariga aytiladi. Ozon aynan tashqarida, xuddi Istanbulga o'xshab, Istanbul ko'chalariga o'xshab Turkiyada shunaqa bo'ladi. Shunday, bir katta masjidi bor, ularda ozoni tashqariga aytiladi. Baland. Boshqa masjidlarda mumkin emas. Bu qonunan mumkin emas, lekin shularda qonunida o'zlariniki bo'lganligi uchun ruxsat berilgan. Katta rahmat sizga. Menimcha, hali shunaqa bir tarixda men hurmat qilmaydigan yomon odam bo'lgan Vladimir Ilich Lenin. Lekin uni yaxshi gapi bo'lgan. Birinchi iqtisodiyot, keyin esa siyosat. Agarda ruxsat bersanglar, hozirda aynan asosiy iqtisodiy masalani, ya'ni mana shu ovqatni yeyish bilan bog'liq masalani hal qilsak, maylimi? Yana sovib qolmasin, ovqat ham bo'lib qolmasin. Kelishdingmi? Endi
qornimiz og'rib qolmasligi uchun ushbu videoni oldida bunday qilib yeb o'tirmaymiz va menimcha juda ham zo'r, xudo xolisa undan-da zo'r bo'ladi degan umiddaman. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor, Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. U yerda aynan Times kanalida siz eng eksklyuziv videolarni, ya'ni premyera va ijodimni ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin, a Mr. Otabek Interview'da esa eng eksklyuziv va senzurasiz bo'lgan suhbatlarni. Ushbu asosiy Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida shunday yozilgan: obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqini bosib qo'ysangiz, oldi qo'ng'iroqcha ham bor. Buni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Chicago shahri, Illinois shtati eng xavfli bo'lmish South Side rayonida ko'rishganda, ko'rishguncha.